Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Suriyadan 100ga yaqin yurtdoshimiz vatanimizga qaytarildi. Beeline Uzbekistan abonentlariga 20 milliard so'mdan ortiq mablag' qaytariladi. Shvetsiyada qattiq karantin joriy etildi. Britaniyada koronavirusga qarshi emlash boshlanmoqda. Lukashenkoga olimpiada o'yinlariga borish taqiqlandi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Agar sizda harorat, mushak va bo'g'im og'riqlari, et uvishi, burun bitishi, allergik rinit, bosh og'rig'i, tumov, aksirish kuzatilsa, jaraflyu qabul qiling. Yana ikkita xususiyati spirtli ichimliklardan keyingi bosh og'riqni qoldiradi, ishtahani ochadi. Jaraflyu qabul qiling, kasaldan xoli bo'ling. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning bevosita nazorati ostida bugun mehr operatsiyasining navbatdagi bosqichi amalga oshirildi. Suriyaning jangovar harakatlari olib borilayotgan hududlardan 98 nafar yurtdoshimiz, ya'ni 25 nafar ayol va 73 nafar bola vatanimizga qaytarildi. Bu insonlar endilikda barcha qulayliklarga ega bo'lgan sog'lomlashtirish muassasalariga joylashtirilib, issiq ovqat va kiyim-kechak bilan ta'minlanadi. Mutaxassislar tomonidan tibbiy va psixologik yordamlar ko'rsatildi. Shuningdek, ularning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarni rasmiylashtirish bo'yicha ham tegishli ishlar amalga oshiriladi. Kelgusida esa ularning tinch hayotga qaytib, jamiyatga to'laqonli ijtimoiy moslashuvi uchun zarur shart-sharoitlar yaratiladi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi huzuridagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi joriy yilning mart oyida Beeline Uzbekistan kompaniyasiga nisbatan iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun va mobil aloqa xizmatlarini ko'rsatish qoidalari talablari buzilishi belgilari bo'yicha ish qo'zg'atgan. Agentlik xabariga ko'ra, 2019 yilning iyul oyida Unitel mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan abonentlarning xabardor bo'l xizmatiga bepul promo davriga ulanishi bo'yicha promo aksiya o'tkazilish to'g'risida e'lon berildi. Ushbu promo aksiya mazkur xizmatga ulanmagan abonentlar uchun mo'ljallangan. Biroq bepul davr tugashi bilan ushbu xizmat avtomatik ravishda o'chirilmagan, o'rnatilgan narx bo'yicha kunlik 240 so'm miqdorida abonentlarga hisoblangan. Qayd etilishicha, ushbu promo aksiyaga umumiy hisobda 3.2 milliondan ortiq abonent ulangan bo'lib, ulardan 1.2 millionga yaqini tomonidan mazkur xizmat mustaqil ravishda o'chirilgan. 2020 yil may holatiga ko'ra ushbu xizmat deyarli 1.3 million abonentda yoqilgan holatda bo'lishda davom etgan. Ta'kidlanishicha, agentlik tomonidan qo'zg'atilgan ish bo'yicha 9 oy davom etgan munozara iste'molchilar foydasiga hal etildi. Bugungi kunga kelib Beeline Uzbekistan abonentlarga yetkazilgan zarar 20 milliard so'mdan ortiq miqdorda baholanmoqda. Kompaniya tomonidan ushbu mablag'lar abonentlar hisobiga qaytarilishi boshlandi. Shvetsiya koronavirus tarqalishiga qarshi qattiq karantin kiritishga qaror qildi. Mamlakat epidemiyaga qarshi ixtiyoriy choralar yordamida kurashish strategiyasidan voz kechib qattiq cheklovlar kiritmoqda. Shvetsiya qattiq cheklovlarni samara bermagan karantin tavsiyalaridan keyin kiritishga qaror qildi. Shvetsiya hukumati koronavirusga chalinganlar va undan vafot etganlar soni keskin ko'paygani sababli ushbu qarorga kelgan. Endilikda Skandinav mamlakatida ommaviy yig'ilishlar 8 kishidan ko'proq to'planish taqiqlanadi. Bu esa o'z ortidan kinoteatrlar va ko'ngilochar maskanlar yopilishiga olib keldi. Shuningdek, spirtli ichimliklarni soat 22 dan keyin sotish ham taqiqlandi. Bundan tashqari, oxir-oqibat maktablarni yopishga qaror qilindi. Seshanba kuni Britaniya koronavirusga qarshi ommaviy emlashni boshlagan birinchi g'arb mamlakati bo'ladi. Hukumat tomonidan aniqlangan 10 ta xavf guruhi vakillari birinchi bo'lib emlanadi. Bu 80 yoshdan oshganlar, qariyalar uyi bemorlari, shuningdek tibbiyot va ijtimoiy xodimlar bo'ladi. Jami 40 million dozada vaksina buyurtma qilingan, 800 mingga yaqin vaksinaning birinchi partiyasi ishlab chiqarilayotgan Belgiyadan Buyuk Britaniyaga yetkazib berildi. Vaksina 21 kunlik oraliqda qilinadigan ikkita inyeksiyadan iborat. Bahorga qadar xavf guruhlarida emlash rejalashtirilgan. May oyidan boshlab esa emlash keng aholi uchun mavjud bo'ladi. Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonson bu jarayon tez yuz bermasligini aytib, cheklovlar va gigiyena qoidalariga rioya qilishni davom ettirishga chaqirdi. Barcha emlanganlarga vaksinatsiya to'g'risida guvohnoma beriladi. U ism va familiya, shuningdek birinchi va ikkinchi inyeksiyalarni qabul qilish sanasi ko'rsatilgan kichik karta bo'ladi. Bir hafta oldin Britaniya hukumati
dunyoda birinchi bo'lib AQShning Pfizer va Germaniyaning BioNTech shirkatlari tomonidan birgalikda ishlab chiqariladigan vaksinani ma'qulladi. Boshqa ikkita vaksina AQShning Moderna va Britaniyaning AstraZeneca hali ham tekshiruvchi idoralar tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenkoga Xalqaro Olimpiya qo'mitasining barcha tadbirlarida qatnashish taqiqlandi. Bu haqda tashkilot prezidenti Tomas Bax ma'lum qildi. Taqiq shuningdek Olimpiada o'yinlariga ham taalluqli qayd etilishi ushbu chora hozircha vaqtinchalik tusga ega. Baxning so'zlariga ko'ra, Lukashenko rahbarlik qilayotgan Belarus Milliy Olimpiya qo'mitasining hozirgi rahbariyati sportchilarni siyosiy diskriminatsiyadan himoya qilmayapti. Navbatdagi Olimpiada o'yinlari 2021 yil yozda Tokioda bo'lib o'tadi. O'yinlar koronavirus pandemiyasi sababli bir yilga kechiktirilgan. Siz Kun.uz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.